Surat asli nurni siyratdan olur. Siyrat esa ilmu hikmatdan olur. Odamdan izgulik muhabbat qolur. Saodat sayliga savob kerakdir. Ko'ngilning mayliga kitob kerakdir. Kitob dil bog'ida gulning rangidir. Kitob otash ichra dilning rangidir. U qalbning kamoli, aql jangidir. Ko'kni ko'zlaganga xitob kerakdir. O'zini izlaganga kitob kerakdir. O'qigan o'qqanga eli ergashgay. Oqil yo'lga chiqsa yo'li ergashgay. Jannatday jilmayib cho'li ergashgay. Savol yuz ochganda javob kerakdir. Javob jarangiga kitob kerakdir. Kitob bu osmonning o'ziga narvon. Kitob bu jahonning ko'ziga narvon. Tirik tarixlarning so'ziga narvon. Tunda talpinganga mohtob kerakdir. Kunday kulay desang kitob kerakdir. Olam olamligin bilmoq uchun ham. Odam odamligin bilmoq uchun ham. Qilni 40 tilimga tilmoq uchun ham. Tig'ni tutguchiga kitob kerakdir. Tug'ni tutguchiga kitob kerakdir.